Assalomu alaykum. G'alaba muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Tabrik, inşallah. Bahadır Akas'ın yollarını biliyorsun. Olimpiya şampiyonları olsun. Ladies and gentlemen, look on our bomb. Allah'a şükür, jang yaxshi bo'lib o'tdi. Raqibim nima deydi? Mana shu har bir kuchli bokschilar ushbu raqib bilan tushib jang qilishgan, lekin nima deydi? Men o'ylagandim 8 raund davom etadi deb o'ylagandim. Chunki bu raqibimni kamdan kam kishi yiqitgan, yiqita olmagan hech kim, hech qachon yiqilmagan raqiblardan, chunki juda bir terpili, chidamli bokschilardan biri edi. O'shanga tayyorgarlikni yaxshi qildik. Nima deydi? Shu 5-chi raundda nokautga uchratdim. Endi WBC'ga harakat boshlandi bo'lsa. Xudo xolisa endi mana shu WBC prezidenti ham Mauricio o'zi nima qildi? Xudo xolisa chempion bo'lasan deb nima qildiryapti? Ishonch bildiryapti. Xudo xolisa reytingga kirgizib, bundan keyingi janglarimiz bu yog'iga kuchli janglar bo'ladi. Endi xudo xolisa chempionlik janglariga harakatni boshlaymiz inshaalloh. Joshua haqida. Endi nima deydi? Men Joshuami, Usikmi, Valdermi hech qaysidan qo'rqmayman. Birinchi o'rinda Allohdan qo'rqamiz. Chunki nimaga ulardan qo'rqishim kerak? Ularda 4 ta qo'l yo'q, hammasining 2 ta qo'li bor. Harakat qilsa yutadi. Ular ham men bosib o'tgan yo'llarni bosib o'tishgan. Ular ham shu olimpiadada bosib o'tishgan. Mana shu yo'ldan bosib o'tyapman. Nima deydi? Men hech qachon ulardan o'zimni kam deb hisoblamayman. Men har doim ulardan kuchliman deb o'zimni hisoblayman. Odamda ishonch bo'lish kerak birinchi o'rinda. Menga oldin ham nima deydi? Ishonishmagan, chempion, jahon chempioni bo'la olmaydi, olimpiadani yuta olmaydi deb ishonch bo'lmagan menga ham. Lekin
shunaqa payt keldi, olimpiadani ham yutdim, xudoga shukr, jahonni ham yutdim. Xudo xolisa niyat qilaman, o'sha 4 ta kamarda ham olishni niyat qilaman. Qolgani Allohdan, agar sog'lig'imiz bersa, inshaalloh Alloh bersa, xudo xolisa ularni ham olamiz. Fyurimi, Tyson Fyurimi, Joshua farqi yo'q. Hozirsa hozir chiqaman. O'zingiz keyingi jangni kimga o'tkazishingiz? Endi qaysi raqibni berishsa, o'sha bilan jang qilaman. 2019 jahon chempionatida nokautdagi Mavlud Sizlamov sizni kilga o'sha WBC'ga qo'ymayman degan. Hozir Mavlud Sizlamov bilan shu jang haqida gaplashdilar men. Uni eslatib o'tdim, lekin klub qo'ydi, lekin men kutganim yo'q edim menga mana shu reyting kirgizadigan medal berishini. Chunki umuman kutmagandim. O'zini ko'rdim, bir kun oldin menga vestdan vazndan o'tadigan paytim kelib, men bilan so'rashdi, yaxshi iliq so'rashdi, chunki klub xursand bo'lib quchoqlab so'rashdi-da, "Xudo'g'iz chempion meri bo'lasan, professionalda" deb o'zi tilak bildirdi menga. Yutganimdan keyin ringga chiqib, o'zi medalni taqdi. Bu nima deydi? Hammaga ham bu ishni qilavermaydi u. Chunki WBC prezidenti, chunki eng kuchli yo'nalish ham ushbu yo'nalish hisoblanadi. Men aytdim unga, menga shu kamar yoqadi, xudo xolisa shu kamarni olish uchun qo'limdan kelgancha harakat qilaman deb olgani oldim. O'sha Dubayda kino yulduz Matti Fot bilan do'stlashib qoldinglar. Ular o'sha do'stlashish qanaqa bo'ldi? Qattiq tanishdilar. Nima deydi? Shu endi qanaqa bo'ldi? Receptionda o'tib turgan ekan, meni ko'rdi va menejeri meni tanishtirdi. U menejerlarni meni tanitgan, Olimpiya chempionni tanishtirgandan keyin meni menejerim ikkalamiz gaplashib maqul bo'ldik. O'shandan keyin yaqin bo'ldi, keyin u menga Instagramdan yozdi. Nima dedi? Jangdan keyin jangdan keyin rasm tushaylik. Men seni videolaringni internetdan ko'rdim, sen kuchli bokschi ekansan, niyat qildim jahon chempion bo'lishingni deb gapirdi. O'shandan keyin yaqin bo'ldi. Hozir endi jangingizdagi keyingi jangingiz qachon bo'ladi? O'sha Dubayda probel urdi, o'sha kechvatda jang qilasiz. Bunda keyingi janglaringizdan shu organizatsiya bo'ladimi? Xudo xolisa men probelim bilan kontrakt imzolaganman. Xudo xolisa bundan keyingi janglarim ham Dubaydami, Amerikada farqi yo'q. Ular qayerda jang o'tkazib berishsa, o'sha yerda bo'ladi. Lekin ishim bu yog'iga problem bo'ladi, chunki ular menga yaxshi sharoitlarni yaratib berishyapti. Mana shu nechta kishi bilan borsak ham o'tkazishyapti. Masalan, har bir mablag' tarafdan ham, hamma taraflama menga yaxshi ishlov yaratib berishyapti. O'shansi yo'qyapti. Xudo xolasa niyat qilishyapti, chempionlik janggacha olib chiqishga va'da berishyapti. Xudo xolasa, endi qolgani o'zimizning qo'limizda. Xudo xolasa, kuchlilarni yutib ko'rsak, ma'lumiy shartnomalik qilolmaydi. Shu oxirgi savolim, 2024-yil Parijda Olimpiada qatnashasizmi? Endi hali to'g'rini hozir to'g'risini aytsam, professionalda urushganimdan keyin endi nima deydi? Bayog'ini vaqt ko'rsatadi, chunki ungacha nima bo'lishini bilmayman. Agar Xudo xolasa rahbariyat prezidentimiz xohlab shu nimalarimiz xohlashsa, albatta vatanimiz, xalqimiz uchun qancha jang qilsak qilamiz, charchamaymiz. Faqat mehnat qilib harakat qilamiz, chunki bu sportga shu bir narsaga erishish uchun kelganmiz. Qolgani Allohdan bir yarim yo'lda tashlab ketish uchun emas, faqat chempion bo'lish uchun. Mana Bratchka haqida ham gaplashib o'taylik. Bu bu juda bir yaxshi boks ko'rsatdi. Nima deydi? O'sha yerda barcha mashhurlarni ham nazariga tushdi. Yaxshi bir o'sha kuchli eng lubim nima deydi? Lubimchi deydimi? Lubimchi boksyorni yutib, sevimli boksyorini yutib, lekin jangini shunda ham necha qilib berishdi, lekin jangini 100% yutgandi bu. Maladis, xudo xolisa kelajagi bor, yosh ukalarimizdan xudo xolisa mo'min omad. Jang qanaqa bo'ldi? Gap qiynalmadi. Jang yaxshi bo'ldi. Men trenlarga tayyorlanganmiz. O'sha ishga dunyosini ko'rsatdim. Bo'ladi. Bunaqa yoshda o'zi 15 yoshda professional boksda jang qilish qanaqa? Endi professional boks oldin ham o'zi shu shoulaga borib tushganman, oldin ham o'shandan keyin unchalik bo'lmadi, yaxshi bo'ldi. Bundan keyin ham yana jangni berishadiganmi? Ha, xudo xolisa berishadigan. Ro'zadan keyin chiqaman. Omad tilayman, omad tilaymiz keyin. Nimasini aytib bersin? Bahodir. Mana shu ketishim kuni kechikmayacha intervyuga chaqirib televideniyaga juda ham xursand bo'ldim. To'g'ri aytsam, prezidentimiz kamtarona qilgan mehnatimizni shuncha ulug'lab bizga shu boks maktabi ochib beryaptilar. Men bundan juda ham xursandman. Niyatim Xudo xolisa mana shu kichkina yosh bokschilarni chiqarib, O'zbekistonga xizmat tegadigan, naf tegadigan yoshlarni chiqarish niyatim bor. Osiyo chempioni, jahon chempioni, Olimpiya chempionlari chiqarish niyatimiz bor. Xudo xolisa, nima deydi, har bir sportchining orzusi bo'lsa kerak, o'zining sport maktabi bo'lish.
Ana bir orzuyum edip, Allah'a şükür orzuyuma eriştim inşallah. Şimdi niyetimiz, ne dedim, ana şu yaşlarımdan birge bağlı. O'zimizda bor narsani ularga ulashib, o'zimizda chempion do'stlarimiz bilan borib, o'shalar bilan birga mashg'ulot o'tkazib, o'sha yerdan ham kuchli chempionlarni chiqarish niyati bilan biz xorijdan murabbiy olishdik. Yo'q, xorijdan murabbiy umuman xayolimiz o'ylab ham ko'rmaymiz, chunki o'zi boks vatani, xudoga shukr, O'zbekiston desak bo'ladi, chunki bizda maktabimiz kuchli, juda kuchli hisoblanadi. O'zbekiston boks maktabi shkolasi butun dunyoda eng bala nimalarda turadi. Shuning uchun bizga boshqa davlatdan murabbiy kerak. O'zbek sporti muxlislariga salomlar. Rasmga to'qina kelyap topaylik. Qani to'qina kel. Kim olar? Zolim. Rahmatullah. Bu yetib boshqa tayyormi?